Xulmov, Mirzat Xatmatova, Atrofimizdagi olam. Atrofimizdagi olamni o'rganamiz. Atrofimizdagi olam. Siz ko'radigan hamma narsalar, binolar, daraxtlar, gullar, suvlar, mashinalar, kapalaklar, tog'lar, quyosh, oy va yulduzlarni atrofimizdagi olam deymiz. Atrofimizdagi olam juda xilma-xil bo'lib, sirlari ko'p. Odamlar qadimdan tabiatni o'rganishga kizikishgan, uning sirlarini bilishga intilishgan. Atrofimizdagi olamni o'rganish uni kuzatishdan boshlanadi. Biz atrofimizdagi olamni sezgi a'zolarimiz yordamida sezamiz va kuzatamiz. Ko'zimiz ko'radi, quloqimiz eshitadi. Dilimiz tamni, burimiz hidni, terimiz issiq va sovuqni sezadi. Ba'zi bir hodislarni bilish uchun amaliy ishlar o'tkazamiz. Tabiatga sayrga chiqamiz. Tabiatda kuzatgan narsa va hodisalarni ish daftariga yozib borasiz.